Sağ Pardon. Inovatsiyaga ma’lumotni joylashtirish va texnologiyalar transferini ish boshqarmasiga bosh mutaxassis lavozimiga nomzodingizni topshirgansiz. Testdan o'tdingiz. 75% olgan ekansiz. Qisqa o'zingizni tanishtirib, oxirgi tashrif ishlayotgan holat ish holatingiz to'g'risida gapirib bersangiz, marhamat. Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida makroiqtisodiyot yo'nalishini tamomladim. Undan keyin savdo sanoat palatasi Toshkent shahri hududiy boshqarmasi. Magistraturada o'qimadingiz, bakalavr. Savdo sanoat palatasi Toshkent shahri hududiy boshqarmasida palata a'zolari monitoring qilish AKT bo'limida faoliyat olib bordim. Shuning bilan biznes rejalar tayyorlashga ko'maklashish, startaplar bilan ishlash bo'limida faoliyat ko'rsatdim. Undan so'ng Respublika savdo-sanoat palatasida palata a'zolari monitoringida faoliyat ko'rsatdim. Va 2020 yildan to'g'ri 2021 yanvardan shu tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullandim. Hozir bo'shadingiz-a, savdo-sanoat palatasi nima sababdan bo'shadingiz? 20 yilda bo'shatdingiz. Demak, 20 yil dekabr oyida bo'shadim. Sababi o'sha monitoring palata a'zolari monitoring turish bo'limida kafolat xati Xitoy biznes vizasi olish uchun kafolat xati taqdim qilinardi. O'sha bo'limda faoliyat amalga oshirardim. Demak, karantin bois fevral oyidan boshlab 2020 yil fevral oyidan bu to'xtatildi. Bu tadbir to'xtatildi. Asosiy vazifalar noaniqda qachon ochilishi, o'shanda boshqa yo'nalishga o'tishim so'raganman, o'shandan keyin tijorat yo'nalishiga qaror qilganman. Hozir biznesda konkretda nima qilasiz? Biz farmatsevtika faoliyati, klinika va import. Именно, на класс, обязанность твой. Импорт, собственно, sales manager, соту, да. Тасминг, да. Брайон фирма, за финики импорт планус, йога. Израиль, да, финики импорт планус, и уже Узбекистан базар, соту, да. А, фармацевтика, на класс? Фармацевтика, уже, дуархон, да, дуархон, да, Нема соту, да. Nima sababdan nomzodingizni mana shu aynan shu lavozimga topshirdingiz? Именно bu vazirlikka yoki bir nechta vazirlikka topshirdingizmi hozir? Yo'q, bitta shunga topshirdim. Sababi nimaga? Demak, o'zim qiziqishlarim ko'proq shu yo'nalishga to'g'ri keladi deb o'yladim. Sababi avtomatizatsiyaga qiziqaman, o'sha faoliyatimizni avtomatizatsiya qilish texnologiya. Albatta, avtomatizatsiya bilan shug'ullanmaydi bu. Yo'q, tushundim. Avtomatizatsiya bilan shug'ullanmaydi, lekin nima deydi? Innovatsion texnologiyalarni tijoratlashtirish deganda, masalan, nima tushunasiz? Tijoratlashtirish deganda shu demak, innovatsion qaysidir korxonada demak, bozorga raqobat qila olmayotgan bo'lsa, u o'sha mahsulotini raqobatbardosh qilish uchun narxini tushirish kerak, sifatini oshirish kerak. Buning uchun o'sha boshqa davlatlardagi ham o'sha ishlatilayotgan innovatsion optimallashgan tizimlarni joriy qilish. Masalan, biznesga agar optimal tizimlar yoki texnologiyalar joriy qilinganda, o'sha chiqadigan xizmat yoki mahsulot bozorda raqobatbardosh bo'ladi, jahon bozorida narxi borasida, sifati borasida. Ingliz, rus, koreys tilini bilamanmisiz? Qaysi darajada bilasiz? Ingliz tilida gaplasha olaman, muloqot qila olaman. Yozuv, chizuv. Yozuv, muloqot. Siz mana aytyapsizku, xorijiy mamlakatlarni opitini olish kerak dedingizda, вот чтобы опыт взять, да, internetda elementarno o'rganish kerak. Ну, siz o'rganib nima bilan shug'ullanishadi, ular bilan muloqot. Да, onlayn. Какой level английского? 2019 yil topshirganim 5,5 olganman, aholisidan. Undan keyin topshirganim. Я корейский на каком? Бигинер. Русский? Русский свободно владеет. Инновация деген, инновация, бу
insoniyat va butun dunyoni qutqarish mumkin bo'lgan narsa yangilikda shu yangilik narsa bo'ler masshtabni qilib masshtabni bu o'sha insoniyat va dunyoni qutqaradigan nima degan nima masalan это может быть таблетка тоже что угодно может это ручка ваша ручка тоже инновационный продукт, как когда-то был инновационный продукт, да, до этого в перо пользовались люди, там проблемы были, там затекало, и сложности были, потом инновировали вот этот ручку и замена новый пришло, да, в каком-то продукте. Вы был, какими нормативными документами ознакомились до прихода вот наше министерство, о нашем министерстве, связано с нашим министерством, какие нормативные документы были выпущены. Ознакомились? Если нет, говорите нет. Нет, не ознакомились. В сайте я ознакомился, под руководство деятельности. Хоп, деятельность на канале Фаулят Ургянов. Сызяканда без стратегии взял. Чихты шла, чихты смо? Хоп, деятельность вас с базами не мамя шоу нарки. Что? Что анакана это берин юналиши вазалиши вонаги, я танышкен болсы сайтым зейкрпсыз. Молодец, кореянец. Не все заходят, ищут. Демек, именно кайсы уши считали якобы тоже. Йо, хахио. Любой, кайсы юналиши бойчи вазалими. Да, президент тараптан маги инновация рвачаш вазли, курген болсыз, енги вазали. 2017 года ташкет мэнгя. Nima uchun aynan prezident tashabbusidan bu vazirlik tashkil etilgan? Nima uchun nima maqsadda qanaqa vazifalar prezident tarafidan bu vazirlikka qo'yilgan? O'zim fikrimni aytaman. Demak, innovatsiya bu hamma sohalarda chambarchas bog'liq bo'lgan yo'nalish. Masalan, oddiy misol uchun qaraydigan bo'lsak, Global Innovation Index, World Intellectual Property Organization jurnalida o'sha reytinglar bor. O'sha bo'yicha yildan yilga reyting yuqorilab bormoqda. O'zbekiston 5-chi o'rinda hozirgi kunda. 80-talikka kiradi. 80-talikda qanaqa kiradi. Demak, bu indeksdan ko'rish mumkinki, masalan, hayotda o'zgarishlarni ham ko'rish mumkinda. Yuqorilagan да, масала мобил интернет бар, рейтинг бар, рендиге ажыратыладыган пуллар, лекин хали ҳам оқсоқларни кўрибмиз деди, ўша ерга йўналиш. Бу дегани мен бу таълимга, инсонларнинг ҳаётига боғлиқ бўлган йўналишларга қаратилаётган эътибор. Ўша янада йўроқ эътибор бериш. Это общие слова, да, общие слова. Реально, битта пример, это зор пример. Хаяттан, тажрибездан, келип чыкканда, мана мамана мамна каксе, яхшы болады Өзбекстанда, өзі эффективнес болады ма, өзгәріш қанақыдыр яхшы тарапқа болады деген нәрсен. Мал бізді де жүді ачық айдын маумалар, су, газ, инфраструктура маумалары, жүді ашық нәрсен ойлаш жақтама. Мысалы, су бойынша ям көп жаһан тәжрибелері бар. Өргенгенсіз? Капельное орошение. Это 30 жыл алдын бірінші президентіміз шуны Израиль тәжрибесін тақлид еткен. Мысалы үшін. Бақтан ашқа капельное орошение деген. Ол жеңіл етпейсіз бұл нәрсе. Мысалы, жеңілдік бойынша болатын болса, тәлім тізімінде көп маумалар бар, мысалы үшін спортлай етішмәсілігі болшы мүмкін. Үнден әмімәз, талым тізімдегі асосы маума еркелікті болмаса керек, еркелікті болса керек. Еркелік етарлы дәрежеде мәсілігі. Үнден әмімәз, ағасы болды оттылар. Үнден тәклік бір олес. Мәне тәргөбірам үшін қалатан қолетіден берейін тәклік. Инновацион умуми хоқлаган юнаш торим. Мана ҳозир фармацевтикадами, импортизами, нима инновация деса бўлади. Демак, беморларга тўғри ташхис қўйиш бўйича
klinik centrlar ochish i o'sha bo'yicha juda dolzarb deb bilaman o'sha. Hop, PPC Coral-Draw-da ishlashni bilasizmi? Coral-Draw bilaman. PPC-dachi? Yo'q, PPC-da. PowerPoint bilaman. Professional Coral-Draw-da prezentatsiya ham gotovmi? Anaqalarim bor, Coral-Draw-da ishlarim bor. SWOT analiz bilasizmi nima degani? Manga kuchlilik, weakness, opportunity, treatment. O'sha xavf-xatarlar. Bir qanaqa bir anaqani tashkilot va farmatsevtika tibasida bo'lsin, o'shani firmangizni SWOT analizini statistik qilib bera olasizmi? O'zimni firmam. Ne endi, ili ishlayotgan joyingiz nima? Любой, masalan, o'zingizda bo'lsin, supermarket korzinka masala. Demak, kuchlilik tomonlari nimada? Yuqori malakali. Vat korzinkani qilaylik. Xo'p. Kuchlilik tomonlari nimada? Servis, yuqori servis, har doim mahsulot assortimenti, narx stabilligi, qulay joylashuv. И чули бренд. О, слабые стороны? Слабые стороны, думаю, политическая ситуация, политический ситуация, не, я... Нет, это уже угроза. Это тритмент, я согласен. Слабые там он, думаю, сетины, сон публики, да? Сетины, сон публики. Слабые стороны? Контроль да это не не согласен. Оп, кинь, кинь, тис. Хоп, слабость. Вот, кинь, кинь, кинь. Возможности. Да. Возможность Лара. А то возможность сколько же куплики торги лет. Я надо расширяться по шинку не отыр. Капитал котталиге. Опыты котталия. И угроза? Да? Угроза. Угроза, да. Политическая угроза. Бремся, пикимся конкурентлары. Ташкардан крадеген котты капитальные конкурентлы. Ты его крыш бляс, но бизнес-план? Дейн икен. Мониторинг дарген. Махиян, икки огыз, тез. Ты его, демек, кредит ажиратылганды, ёш. Tadbirkorlik bo'yicha o'sha tomondan biznes rejalar tayyorlash ko'maklashib bo'ldi. Biznes rejalar tayyorlab, tayyor biznes rejalarni tekshirib, monitoringda nima qilgansiz? Monitoringda asosan registratsiyasi, tahlili bo'lardi i shu bilan uzviy bog'liq o'sha BTV yo'nalishi ham birga faoliyat yuritardim. Vistika tashkil qilish, B2B tashkil qilish. Да, глупые шляпы с тапалатана. Худуди ваш тамас. Хайс худуди ваш. Худуди ваш тамас, рисунок. Ташка шляпа худуди ваш тамас. Я не сол, не сол, чем хоза на холле, где он здесь частный дисциплинский практик, где им конец из бомб, кинешки, прохавтаги. Прохавтаги, а потом это бар. Сол. Сол, бар. Холкинг. Кинг, скрылся. Сам. Так. Сэр. Бабай. Бабай, пожалуйста. Ага. Так, инновация системаларын түзүүлаштырыш ва технологияларын трансфер кылыш башкармасы баш мутахассисге номзот топшурупсуз. Сиз менен сүйлөшүп турган комиссия азалары кадрлар бөлүмү башкарма интернет-жаңы. Şu şu башкарманын башлыгы Бабахан Жамалдын коррупция айлыгында юридик бөлүмү башлыгы Тамирзиев. И башкарма башлыгы орынбасары Октам ака. Кыска өзүңүздү маалымат тааныштырып, tug'ilgan naqla hamma ma'lumotlar bu yerda bor. Ish oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz, nima uchun aynan innovatsiya rivojlanish vazirligini tanlab, mana shu vazirlikka topshirdingiz mana shu lavozimga? Sizda taxt savdo bo'limida ishlagan. Ish degan sekka savdo bo'limi. Ha, hozirda ishlamaysiz. Yo'q. Hozir qozondan shug'ullan. Nima sababdan boshladingiz? Martda. Nima sababdan deysiz? Da. Bo'shaganimmi? Da.
Aşağı doğru. Yani insan korkun geliyor dedi ki eskilerini. Allah kabul et. İslam bolla bakıyor ki. Ne ben? Ha ben de siz kok. Fiyat hakimiyeti var mı ki ben doğrusu? Hakimiyeti siz ne kendin? Ne oldu? İş faaliyeti izni mi? Ne şorlan gelsiz? Ahir bir arakada şu ekspert bana şorlan aldı değil mi? Ekspert korkunan. Ahir bir şu. Peki sarı. Ne masala? İminle ne masala ekspert? Ekspertle şu takı tabi korlan muamması, taklitler, şu kredi boyunca muammalar, koşunca koşunca sağlıkta kaytarış boyunca muammalar, aslında uçuna muammalar da çıksak. Ne taklit var tatbikarlığını rojlandırır? Bitti. Ama taklit var mısın? Siz de fikriz boyunca da bana işlegene gelse muammaları bile boş ver. Ne madde bana hazır? Tatbikarlığın ilk kenarı bir gün join edeceğim mümkün. İlk kenarı bir gün join şu bank önce takip edeceğim. İlk kenarı bir gün join meselesi. Arendan diyor ki müzik kuruşma farkı yok. Arinde gəmə hazırlar ki, kuruş gəmə hazırlar ki. Şu şəhər içində kub cəhələ də qeynər şəhər. Təklif? Təklif? Təklif üçün əməl gəmə olsa şu otdur ki, şəhər içində də yəngi xəvətlə düşüb başlanan kuruş, texnoparklar kuruş. Ma şəhər də işlə gəlimdə, çıxsan olurma gəmə işləyirdi, yoxsa? Şəhər də ki, yaşına bəhət günə vəsə texnopark bəhət, xoğuz bəhət. Bəhət, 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 Yeni zamanlık yine inisiyatif açılgandı, şu bize biriktirilgandı, şu payet gibi. Küçük sana zaman da iyi, şu anda neşliyordu. Şu payet gibi iki tane oyalan alıp şu anda kurardık. İlk de printerle çıkardık. Haa, tamam. İnovatçı ne diyor musun? Üçüncü yıl boyunca. İnovatçı, başı, ama fukarada alabiliyor musun? Fukarada, yani fukarada çok kolay ki yaratılabiliyor musun? İnovatçı bölüktü. Hadi, tamam, doğru. Hop, endi. O'zini nima uchumsan vazirlik tanladi shu savolga javob bermadingiz, vazirlikning mashina. Nega madaniyatlarimiz ketdi? Endi o'sha paytda men qiziqqanman. Innovatsiya texnoparki ochilgan paytda bo'ldi. Biz o'rningdan paytda hali zo'r emas edi, zararlar eskidi. O'shanda loyihani olib kelishganini ko'rardim, deyman. Endi zam xotinga bizga olib ko'rsatib ko'rardim, qizil. Shu 3D printerlarni ko'rsatishardi. Şuna ana kılıp sıkalıp ki şu halkalardan okuyamış şu uzun bana kadar yakın oldu muhçumatı. İnisiyatı dışarıda. Zaman faaliyetinden tanıştınız mı saytınız yitirip yukarımaçınız mı saytınız? Faaliyetinden çok tanışmaya gelmedik. Şu payda açılırken payda yok, abi ben de kendi işlem aldım. Saytınız yukarı boğurken bizim yok. Saytı kurduk ama bölümü var bir kere kurduk. Zaten ben böyle aşırı kurduk. Ne bileyim şu olanak ya mısın? Otti gerekti. O hükümette de online ana peynanı kurdum. Bir tane bazıları bizim şu ana peynanı. Şu anda bildim. İnovatör loyihalarni moliyalashtirish shu vazirlik orqali. Endi paytgacha bilmagan shuni ko'rib o'tmoqchi. To'liq hali o'rganmagan, to'g'ri? Biznes plan, reja, PowerPoint anaqa o'tilmaydi. Corel Draw'da ishlash bilasiz? Corel Draw'da foydalanadi. PowerPoint. Ishlaganmiz, prezentatsiyalar qilganmiz. Rus ingilizini bilaman deb ko'rsatgan ekansiz. Qaysi darajada bilasiz? O'rtacha. Rus masalan, yo'q, ruschani yaxshi bilaman. Ingliz tilini o'qib tarjima qila olaman, gapirish uchun olaman, o'zim qaytarishim suhbat qila olmaysiz. Qiyinroq. Endi u ichida yurish kerak edi. A pismo na каком языке писали на русском и узбекском? O'zbekchada. Yo'q, endi hokimiyatdan xalqaro munosabatlar bilan investorlar olib kelishadi, xorijiylar bilan postsovetskiylar rus tilida. Dalje zarubezhye, допустим, ingliz tilida bar gaplashiladi, ishlanardi. Jurnal Семья. Yo'q, oldin nomi shunaqa bo'lganda, o'z iqtisodiyot boshqarmasi. Bizga kirgan paytda shunaqa edi. Mana Argosni eski nomini qo'llash kerak. Kegan statistika alohida, iqtisod alohida bo'lib chiqdi. 13-yil kirgan. O'zingiz statistika yo'q. Ha, o'sha kadr kirib o'tganda eski nomni qo'ygan ekanda kirgizdi. O'zi iqtisod boshqarmasidan boshlagan. Okay. TEL proyektlarni biznes planlar yozish bilasizmi? Ko'rganman-u, hali investitsiyada ishlaganlar bar loyihani olib kelishadi investorlar. Shunaqa deb ko'rganman, u tahlil analiz qila olasizmi? SWOT analiz qila olasizmi? Nima? Bu tashkilot. Shu tashkilot SWOT analizini. SWOT
Biz ko'p qisqa suvot bilan ishlaganmiz faqat. Хорошо, вот давайте корзинка нам. Свод анализ на худени. Свод устна деген аббревиатура са. Ну, ирын дыспы. Свод дейтот. А, свод дыма, свод. А, йой. SWOT нет осы. Савал да бар? Йох, савал мёх. Хоп, рахмат, субат учон. Субат натижасы илон болады. Кенген анзо. Мухиддинов аваз бен, да? Аваз. Инновационные ишлемалардан тижораттлаштырыш ва технологиялардан трансфер кылыш башкармасы баш мутахассиси лавазимини ўзингиз топширгансиз. Сиз билан комиссия аъзолари суҳбат қилади кадрлар. Бөлімі бошлығы интерпи жаматып, әне үшін бошқарманы бошлығы бабаханы жамалады. Коррупция күрәш қызматы қадымы әсіңді. Юридик бөлімі бошлығы әмірсен шықпадаке, бошқарма бошлығы ұрынға сарып, тәмәке. Сіз өзізді өзізді қысқы малымы беріп, шфолет үске тоқталып. И айны инновация ложаш вазылын мәкетталып, барчын, вакансия чыккан бар болса тапшырдызмы ё целенаправленно шу вазлыкке тапшырдызмы ночу шу вакансияны шу управлениян таллаганыз үчүн кетип көрсөз рахмат 80-чи программа мейлдан банк сохасы иштеген фақат банк сохасы бир нече банк иштегенмин фақат лавазымында шу лавазымды таллаганым өзү бир менде банк сохасынан кетип мен boshqa yo'nalishga ishlash niyatim bor edi. Shunga vazirlik idoralarida ishlash niyatim bo'lib va lavozimlarga topshirdim. Moliya vazirligiga topshirganman, qaznachilikka va innovatsiya vazirligiga. Masalan, islomiyam uchta vazirlikka aql lavozimga topshirgan. Birinchisidan chaqirdilar, o'shaning uchun birinchisidan suhbatdan tez ham o'tib, suhbatga kirdim. Innovatsiya bilan bog'liq joyim bo'lgani uchun masalan yilini eslaman 2009-yilda kerak pastda prezidentimiz tashrifida stendlar qilingan past qilibdi shu paytda biz savdogar bankda stend qilganmiz stend o'zim g'oya shunaqa bo'lgan onlayn banking ko'rinadi savdogar bankda ishlagan shu payt savdogar bankda rais bo'lib ishlagan tanirdim shu paytda hozir Abror Muhammedxonov savdogar bankda rais lekin mana ko'rib chiqyapman haqiqatdan lekin Turkiston turibdi sizda savdogar ishlagan savdogar bankda Turkiston rahbariyat boshqaruv raisi bo'lib ishlagan rais lavozimgacha ko'tarilgansiz ishlagansiz nima sababdan ketdingiz ishdan shaxsan ketganman bankda yo'q muammo emas bankda xususiy banklarda ishlash tizimi judayam boshqacha korporativ boshqaruv tizimiga amal qilmaydi manda aksionerlar bilan biznesni yuritishda kelishmovchilik bo'lgan va korporativ segmentga judayam yo'naltiramiz degan deganmiz shunda biznes yuritishim to'g'ri kelmagan man hozir nima bilan qayerda ishlaysiz? Hozir ishlamayman. Qanchadan beri ishlayapsiz? Manimcha 4 oy bo'lyapti hozir. O'zi biznesingiz bor? Ha. Ha, shunaqa deng. Ha, yo'q, biznesim bor. Albatta, albatta. Innovatsiya degan nima deb tushunasiz? Innovatsiya bugungi zamon talabi, g'oyalar, takliflar, bugungi kunda inson omilini cheklash, dirijinlar innovatsiya bo'lmasa talab то есть innovatsiya bo'lmasa biz eski tizimda ishlaymiz eski bankovskiy sistemada misol qilib qanaqa innovatsiyalar mana shu 3 yil ichida kiritilganda ishlayotgan paytingizda и siz nima o'z tajribangizdan kelib chiqqan holda nima innovatsion yechimlarni taklif eta olardingiz o'zingiz chisto yo'q bersangiz masalan misol uchun man bizda ko'p xorijda bo'lganimizda
O'zbekistonda oddiy kredit karta degan tushuncha umuman yo'q edi. 2017-18 yillar davomigacha kredit karta. Klassik kredit karta. Hammas debitoviy karta bo'ladi. Biz o'zimizda universal bankdaman, o'sha proyekt degan, Univet degan komanda bo'lgan. O'sha komanda bilan именно карта рассрочки деген, поэтому ещё третий этап бўлган, уз карта деген, кейинги салогиятда биз эң қулай деген проект деген бўлса, мобильный платформасы бўлган. Бунда биз Humo картада минусовый салогига кетадиган пластикашлик карта бўлганмиз. Бу энди биз деганим фақат биз банк эмас, кўпчилик банклар биргалик бўлган. Биз кўп ставка қўйганмиз, ўша Humo тўлов тизими билан. У вас опыт пока в сфере банковской системы, поэтому у вас уже 20 лет живешь, четыре курса мандавасыз, допустим, из опыта за границей, или действительно у вас есть ноу-хау, можете предложить, допустим. Бутун Узбекистанда, ёшларда, Запорожье чыкканда, g'oyalar juda ham ko'p, zo'r-zo'r g'oyalar bor. Realizatsiyasida hamda monetizatsiyasida ko'pchilik o'shanga bog'liq. Agar buni tijorat yo'nalishida ko'radigan bo'lsak, tijoratda faqatgina foyda keltirsa, shu investitsiya qilinadi. Endi hukumat davrining hukumat uzrinda bu korrupsiyani oldini olish eng asosiy sifrlizatsiya qilmoqchi. Ishlarni hajmini qisqartirish. Endi bizda bari ish o'rnini qisqartirish degan narsa tushuniladi. Inson omilini kamaytirish. Shunga yo'naltirish. Rus tilini bilasizmi, qaysi tilda gapirasiz? Rus tili yaxshi. Ingliz tilida 4-san bo'lib 5 deyman. GPT ko'rildiro. Va men endi biz Excel'dan ishlaganmiz. Bilamiz. Endi yo'q. Endi tilla qilganmisiz degan. Prezentatsiya. Men prezentatsiyasi ish boshlamayman. Men ish boshlaganim. Любой проекта презентация может. То есть узнать типа что-то там сама, презентация по что-то там. Ну, я да ТО бизнес-план это не проблема. SWOT анализ собирать, мне ты либо портфолио. Финансовые части, ну, SWOT анализ. Там и финансовые все. Анализ я люблю, да, анализ. Собери вот на примере корзинки, да. На примере корзинки сможете SWOT? Опять SWOT, да почему вопрос SWOT? SWOT. SWOT. Strengths, weaknesses, opportunities. Слабые стороны, сильные стороны, возможности и угрозы. Это не финансы. Банки, кем? Bank pulini qanaqa o'tkazib istaydi? Buni bizda shu paytgacha juda ham kam, deyarli yo'q bo'lganda, nima uchun banklar innovatsiyaga bezvazmezli pul bermaydi, a? Zo'r savol. Bankak bankerga. Bezvazmezli bo'lsa ham. Men qanday aytaman? Bank bilan banker zoti juda ham qudratli odam hisoblanadi. Bank degan keng ma'noda. Bank faqat investitsiya qilib, faqat bug'ida. Foyda tegida, faqat foyda. Foyda bo'lmagan narsaga yo'naltiradi. Endi bezvazmezli degan narsada riski bormaydi. Yo'q, riski bormaydi. Bezvazmezli deganda endi bu pulni berib yuborish yoki nimaga yo'naltirish. Endi davlat banklari bu narsaga faqatgina tepadan agar o'zining proyekti bo'lsa qiladi. Xususiy banklarga juda ham qiyin, ya'ni faqatgina to'g'ri. Nazarda venture bozori rivojlanadi. Tanish bo'lish qilmasa pul ajratishi bo'ladi. Ya'ni hamma bank emas, stabilli bozorda bir xususiy banklarda bir 5-6 bankni o'z pasvali. Endi savol menda venture moliyalashtirish va rivojlanadi. Ko'proq bu narsa sotsiyal plano sababi. Kapitalda to'g'ri qimmatli qog'ozda, juda qimmatli qog'ozda birinchi navbatda jismoniy shaxslarga qiziq bo'lish kerak. Bu hozirdan divanli investor degan tushuncha bor. Divanli investorlar qiziq bo'lmasa, bu rivojlanmaydi. Biz hali nusxa yetib kelganimiz yo'q. Venture moliyalashtirish. Shunaqa. Keyin. Startuplar aytyapman, nima? Venture finansirovanie. Shunday. Mana hozir qarang, siz rahbar bo'lib ishlagan ekansiz. Hozir Glassfieldga topshiryapsiz.
qurilish paytida faqat rahbar bo'lgan ekansiz. O'zingiz ko'ra olasizmi shuni? Endi har doim savol tug'iladi, biznes eti biznes, o'zimniki rahbar o'ylaydigan masala. O'ylaydiganda endi men to'g'ri bilganim yo'q, o'ylaydigan qanaqa. Asoslar o'ylaydigan taqiladi, agarda o'ylaydigan qiyin bo'lsa. Вы на какую сумму себя оцениваете? Просто я на мзал, что ойли сезон вообще сам будет, то это неправильный подход. Харбитта не сону, да, хай сезон на кабор. Шанчо, это мы неч пульгу узица оцениваете, себя оцениваете. Да, и курс организации сам бирген холод, ты то, блин, порядка тысячи долларов, это минимально, скажем, нормально, это было. И два, два спецки, на холод, я думаю. Yo, chiqadi primelari bilan. Это да, у нас. Я хвал бы вам на клин. Bank sohasida ishlamoqchiman. Agar bank sohasida kelib turib, suhbatdan o'tib, hali pastroq lavozim bo'lganda yoki mandan bilimi pastroq odam topshiriq berganda, agar noto'g'ri topshiriq asosida qilaman yoki qanaqa qilaman. Bu tema uchun yangi yo'nalish. Endi yangi yo'nalishda men boshqadan boshlash kerak. Men kommunikatsiya olganman. Chunki samarasini noldan boshlash tayyorman. Bu etapdan o'tganman. Siz sportni vaziyatga keltirish uchun nima qilishingiz kerak? Faqat to'g'ri topshiriq berilsa, vazir so'rayapti. Jiroqmi? Buni hisobatni kelyapti. To'g'ri topshiriq bo'lsa, motor topshiriqda men aytaman. Rahmat. Xabar beraman. Navoda